assalomu alaykum siz mirzo ulug'bek nomidagi o'zbekiston milliy universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti falsafa va mantiq kafedrasi katta o'qituvchisi falsafa tarixi bo'yicha falsafa doktori xurshid ilhomovich toshevning qadimgi dunyo falsafasi tarixi kursi bo'yicha berib borilayotgan maruzalarini tinglab tomosha qilmoqdasiz bugun sizning e'tiboringizga o'tgan ma'ruzalarimizning davomi sifatida oldin ham boshlagan mavzuyimiz safistlar maktabi mavzusini davom ettiramiz va va nihoyat bugun sizlar bilan katta safistlar maktabiga bag'ishlangan ma'ruzalarimizni yakuniy qismini taqdim etamiz bugungi maruzamiz davomida sizlar bilan uchta mutafakkirni ko'rib o'tamiz ya'ni katta safistlar guruhini shu bilan yakunlar ekanmiz bular prodik hamda ayrim adabiyotlarda naturalistik sofistik yo'nalishi ya'ni sofistlar maktabining naturalistik yo'nalishi vakillari sifatida talqin etiladigan gippi va antifont qarashlarini ko'rib chiqamiz protokor va gorgi singari prodik ma'ruzalari ham afinaliklar uchun katta qiziqish uyg'otgan protokor singari prodik ham ko'plab til masalalari bilan shug'ullangan ya'ni lingvistik masalalar bilan xususan sinonimlar bilan shug'ullangan va bu masalada katta yutuqqa erishgan u turli xil sinonimlarni qo'llash orqali odamlarga chiroyli nutqlar so'zlash bilan mashhur bo'lgan va u o'zining asosiy nutqlarida ko'proq sinonimlarning alohida alohida ma'no оенкalarga diqqat qaratgan bu esa o'z navbatida suqrot maeftika metodining shakllanishiga ya, ya'ni biror bir narsaning mohiyatini ochib berish ya'ni soddaroq qilib aytsak uni ta'riflashga qaratilgan keyinchalik maeftika metodi o'sha definitsiyaga ta'riflashga asos bo'lgan bo'lsa ana shu ta'riflash metodida biror narsaning mohiyatini aniq bir ma'noli qilib ochib berish zarurati ilk bor falsafa tarixida umuman mantiq tarixida ham prodik tomonidan asos solindi hatto uni hazillashib suqrot mening maestrom deb atagan aflotinning tiatet asarida yozilishicha fikrlashga qobiliyati bo'lmagan yoshlarni ya'ni uni aflotin obrazli qilib yozadi fikrlashga homilador bo'lolmagan talabalarni yoshlarni suqrot prodik yoniga jo'natgan va suqrot prodik suqrot jo'natgan talabalarni e, bepushtlikdan ya'ni tafakkur bepushtligidan qutqarish e, muolajalari bilan shug'ullanib ularni davolagan aniqroq qilib aytsak ularda fikr yuritish ko'nikmalarini tushunchalar bilan ishlash ko'nikmalarini shakllantirgan qolaversa prodik o'z navbatida e, falsafa bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan odam oldin so'zlar bilan shug'ullanishni bilishi lozim ekanligi xususida gapirib o'tgan bundan kelib chiqadiki prodik o'z faoliyati mobaynida nutqlarida va faoliyati davomida asarlarida biror bir bera soha bilan shug'ullanishdan avval jumladan falsafa bilan shug'ullanishdan avval uning kategorial apparatini yaxshi bilib olish lozimligini o'sha tushunchalarning o'sha sohaga oid tushunchalarning mohiyatini yaxshi bilib olgan odamgina bu soha bilan shug'ullanishi lozim ekanligini aytib o'tgan uh, ekan qolaversa prodikning xudolar va din haqidagi qarashlari ham diqqatga sazovor prodik o'zining qarashlarida bir muncha o'sha qadimgi yunonistonda keng tarqalgan uh, diniy mifologik qarashlarga qarshi chiqib odamlar o'zlari uchun foydali bo'lgan o'zlarini o'rab turgan narsalarni meva chevalar hayvonlar daraxtlar umuman tabiatda nimaiki ularga foydali bo'lsa shuni ulug'lash orqali xudolar kelib chiqqan degan fikrni ilgari suradi va buning isboti sifatida misrliklar nil daryosini ulug'laganlari unga sig'inganlari xudo darajasida mutloqlashtirganliklarini keltirib o'tadi go'yoki prodikning fikricha insonlar o'zlari uchun o'ta zarur o'ta foydali bo'lgan narsalarni ulug'lab ilohiylashtirib uni xudo darajasiga ge ko'targanlar katta sofistlar guruhining yana bir yirik vakili gippi hisoblanadi ayrim adabiyotlarda aytdik o'sha g'arb falsafa tarix navesligi paradigmalari asosida yozilgan ko'plab adabiyotlarda gippi va antifond safistlarning naturalistik yo'nalishiga kiritiladi gippi u o'zining qomusiy olimligi bilan mashhur bo'lgan hamda tabiatshunoslik ilmi bilan yuqorida ham aytganimizdek naturalistik yo'nalishga mansub bo'lgandan keyin tabiiy ravishda tabiatshunoslik ilmlari bilan keng shug'ullangan u asosan astronomiya geometriya matematika sohalari bilan shug'ullangan mnematexnika ya'ni xotira mashqlari bilandan dars bergan egri chiziqning geometrik ta'rifini aytib bergan va birdaniga aytilgan ellikta so'zni ellik nafar so'zni yodda tutib qola olgan afloton o'zining protagor dialogida ta'kidlashicha gippi qonunlarini ya'ni huquqiy qonunlarni ijtimoiy jamiyat qonunlarini tiran deb atagan chunki u inson tabiatiga zid ishlarni qilishga majbur qiladi deb ta'kidlab o'tgan bundan tashqari tabiat insonlarni birlashtirsa qonunlar insonlarni ajratadi deb hisoblagan qolaversa tabiiy qonunlarga ya'ni tabiat qonunlariga ko'ra u shahar va bu shahar ya'ni biror bir shahar va boshqa shahar masalan deylik toshkent va london yoki deylik afina va sparta fuqarolari o'rtasida yoki deylik bir shaharda yashovchi turli xil fuqarolar o'rtasida masalan deylik fuqaroligi bo'lgan yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslar o'rtasida farq yo'qligini tabiat qonunlari bunday cheklovlarni qo'ymasligini ta'kidlab o'tadi albatta geppining naturalistik mutafakkir sifatida ta'riflangani bejiz emas ayni o'rinda hozir biz gapirib o'tgan masalalarda go'yoki geppi fales anaksimand anaksimen yoki impidok anaksagor singari biror bir tabiatshunoslik masalasi bilan shug'ullanganligini aytib o'tmadik shug'ullangan bo'lsa ham u haqida bizgacha deyarli ma'lumotlar yetib kelmagan ammo shunisi ma'lumki geppi va antifond asosan tabiat qonunlari ijtimoiy qonunlardan jamiyat qonunlaridan siyosiy qonunlardan huquqiy qonunlardan ya'ni tabiiy qonunlar pozitiv qonunlardan yuqori ekanligini ta'kidlaganligi tufayli ham ayrim tadqiqotchilar ularni sofizmning naturalistik yo'nalishiga uh, xos yoki ular sofizmning naturalistik yo'nalishiga asos solishgan deb ta'kidlab o'tishgan uh, ayni o'rinda yana bir jihatni aytib o'tish kerakki bir shahar fuqarolari bir har xil turli shaharlar fuqarolari o'rtasida farq borqligi yoki bir shaharda yashovchi turli tabaqa vakillari bo'lgan odamlar o'rtasida farqi yo'qligini aytish bilan gipi qadimgi yunonistonga xos bo'lmagan qadimgi yunon tafakkuriga xos bo'lmagan yangicha bir qarashni ilgari suryapti ayni o'rinda kosmapolitizm va egalitarizm konsepsiyalarining e, yuzaga kelganligiga biz guvoh bo'lishimiz mumkin nima uchun bu jihatga urg'u berildi chunki sizga e, oldingi e, ma'ruzalardan ham ma'lum yoki siz qadimgi yunon tafakkuri qadimgi yunoniston tarixi bilan tanish bo'lsangiz qadimgi yunonistonda vatanparvarlik o'z shahar davlatiga sodiqlik hissi juda baland bo'lgan ayniqsa mana buni suqrot misolida ham keyingi ma'ruzalarimizda vatan oldidagi burch qonun e, shahar davlat qonuniga sodiqlik kabi masalalar e, juda e, qadrlangan keyingi e, mutafakkirlarni ko'rib chiqqanimizda ham biz e, bu jihatga ozmi ko'pmi to'xtalib o'tamiz va shu ma'noda e, gep ayni qarashi yangicha o'ziga xos e, qadimgi yunon tafakkurida mavjud bo'lmagan tamoyil va konsepsiya sifatida g'oya sifatida yuzaga chiqdi g'oyaviy nuqtai nazardan geppining tabiat va jamiyat qonunlari haqidagi to'g'riroq ularning antinomiyasi haqidagi bir o'zaro zid ekanligi to'g'risidagi fikrlarini davom ettirib boyitgan antifon barcha azob uqubatlarning sababi ijtimoiy qonunlarning tabiat qonunlariga zid ekanligida deb hisoblaydi va shuning uchun ham antifond aytadiki inson hamisha tabiat qonunlariga amal qilib yashashi kerak va bu jamiyat qonunlarini ijtimoiy va siyosiy qonunlarni buzish hisobiga bo'lsa ham mayli inson o'sha tabiat qonunlariga amal qilib yashashi kerak va buning uchun inson jazol, jazolanmasligi kerak deb hisoblaydi ammo uh, bunga mazkur nazariy qarashga yoki nazariy muammoga antifon chiroyli yechim topadi aslini olib qaraganingizda jamiyatda yashay turib tabiat faqatgina tabiat qonunlariga amal qilishni imkoni yo'q chunki muayyan ijtimoiy siyosiy qonunlar ham mavjud shuni hisobga olgan holda antifon ham aqlli odam bo'lganligi tufayli bunga o'ziga xos bir yechim taklif qiladi inson o'zini tabiat qonunlariga ham jamiyat qonunlariga ham amal qilayotgandek ko'rsatish kerak aniqrog'i ikki yuzlamachi bo'lishi kerak degan fikrni aytib o'tadi antifondning kelishuv haqida va haqiqat haqida deb nomlangan asarlari bor antifont o'sha parminit asarlaridan uh, foydalangan holda o'sha yunonistonda ham bu keng tarqalgan edi haqiqat yo'li va fikrlash yo'li degan ikki qismga bo'linardi parmenid qarashlari esingizda bo'lsa tabiat bo haqiqat, qonunlari versa, nin, ə, buluşi, biz, ə, ə, bir bu haqiqat jamiyat qonunlari esa shunchaki fikr ekanligini ta'kidlab o'tadi qolaversa antifondning tenglik haqidagi qarashlari ham qiziq tenglik nima ekanligi va tenglikning mezonlari qanday bo'lishi kerakligi haqida antifond qarashlaridan biz biror bir fikrni topmaymiz ammo bu adolatsizlik bo'ladi bo'lar edi agar biz antifon shunday demagan deb aniq keskin qilib aytsak balkim aytgan bo'lsa ham bizgacha yetib kelmagan ammo uning tenglik haqidagi qarashlaridan bizga shu qullar haqidagi qullarga bo'lgan munosabati yetib kelgan ya'niki antifon fikricha quldorlik bu uh, inson tabiatiga zid tabiatdan hamma teng bo'lib tug'ilgan va uh, teng bo'lishi kerak shu ma'noda rivoyatlarga ko'ra antifond o'zini qullarini ozod qilib yuborib o'zi esa qul ayol bilan turmush qurganligi haqida va buning uchun jazolanib fuqarolikdan mahrum qilinganligi haqidagi rivoyatlar ham afsonalar ham mavjud o'zining qullar va quldorlik tizimi noto'g'ri ekanligini tushuntirar ekan antifont bu qulchilik jamiyatda o'rnatilgan fikr ya'ni inson tomonidan o'ylab topilgan uydirma mahsuli ekanligini aytadi tabiatan quldorlik bo'lishi mumkin emasligini ta'kidlab o'tadi zotan tabiatga ko'ra tabiatiga ko'ra insonlar ehtiyojlari ham bir xil ekanligini ta'kidlab o'tadi ko'rib turibsizki sofistika maktabi mutafakkirlari garchi bir parmenit zinon kabi ya'ni eley maktabi singari pifagorchilar maktabi kabi bir xil yo'nalishda faoliyat yuritmagan bo'lsalarda ularni qarashlarini umumlashtirib turuvchi muayyan bir ta'bir joiz bo'lsa paradigma mavjudligini muayyan bir tafakkurlash namunasi yoki muayyan bir umumiy g'oyalar mavjud ekanligini ko'rib chiqdik endi esa keyingi darsimizda siz bilan kichik sofistlar guruhini imkon boricha ko'rib chiqishga harakat qilamiz kichik sofistlar guruhi esa aynan ana shu naturalistik faylosuflar naturalistik sofistlar gippi va antifon tomonidan asos solingan g'oyalarni uh, chuqurroq ishlashga harakat qilishgan albatta protagor prodik gorgilarning ham ta'siri bularda sezilib turadi lekin ko'proq aynan o'sha gippi va antifond ya'ni naturalistik yo'nalishga kiruvchi sofistlar qarashlari kichik sofistlar tomonidan chuqur davom ettirilgan va ular o'sha uh, biz aytgan uh, g'arb falsafa tarix navislik an'analarida eristlar bahschilar yoki siyosatchilar deb siyosatchilar guruhi deb ataladi keyingi ma'ruzamizda siz bilan ayni ana shu guruhga kiruvchi mutafakkirlarning qarashlarini ozmi ko'pmi bo'lsada ko'rib chiqamiz